Bismillahirrahmanirrahim. Dersimizi devam ettiremiz. Derslerimizin. Gurfeti mening hanım diyen. Gurfetun, gurfetun hane. Yani indi gurfeti bose mening hanım bölede. Gurfetune bose bizning hanımız bölede. Hap. Hazihi gurfeti bu mening hanım. Fi gurfeti yujedu sarirun. Mana bu yerde nokta var, bu yerde nokta var. Fi gurfeti mening hanımda karavat yujedu bar. Topiladi degan. Sarirun karavat yujadu topiladi g'urfati mening xonam fi da. Ala sariri tanamul qittatu. Karavatning ustida ala degan ustida degani. Karavatning ustida al qittatu mana mushuk tanamu uxlayapti. Bayna sariri wal khizanati at tawilatu. Karavat va shkafning bayna orasida stol bor mana. At-tawilatu mana. Karavat bilan shkafning o'rtasida deyilyapti. Stol bor. Xo'p. Al-tawilati al-kompyuteru. Al-kompyuteru wal-kutubu. Stolning ustida kompyuter va kitoblar bor. Bi janibi at-tawilati al-kursiyyu. Stolning yonida bi janibi yonida degani al kursiyu stul bor. Tahta tawilati al kuratu. Stolning tagida tahta tagida degani al kuratu koptok mana koptok bor. Wara as sitarati an nafizatu. Pardaning orqasida an nafizatu deraza bor. Xo'p, vara as-sitarati an-nafizatu. As-sitarati degani as-sitarati bo'ladi bu yerda. Pardaning orqasida an-nafizatu deraza bor deyilmoqchi. Xo'p, lug'atlar. G'urfatun xona degani. Yujadu bor topiladi. Sarirun karavat. Tanamu uxlayapti. Kompyuteru kompyuter. Kuratun koptok. Sitaratun parda. Nafizatun deraza. Xo'p. Vazifa yuqoridagi matndan predloglarini bog'langan so'zlari bilan ko'chirib yozing. Xo'p, bu mana bu avvalgi darsda o'tdik. Ala ustida degani, ala o'tdikmi? Esla olmayman. Tahta tagida, varoa orqasida degani, bi janibi oldida, bayna orasida. Bularni arab tilida zarfi zamon yoki zarfi makon deyiladi. Tushunali? Mana shu zarfi makon, ya'ni makonni bildiryapti. Karavatning orasida deyiladi. Joyda bi janibi tawilati stolning tagida mana zarfi makon zarfi zamon varoa mana orqasida bularni zarfi zamon va zarfi makon deyiladi. Mana shularni birikkan so'zlari bilan nima deyaptilar? Ko'chirib yozing deyaptilar mana. Varoa as-sitarati tahta tawilati faqat buni eslab qolamiz. Tahta varoadan keyingi kelayotgan ismni oxirini i qilib yuboramiz. Kasr qilib yuboramiz. Mana ala sariri karavatning ustida mana makonni anglatgani uchun bu zarfi makon deyiladi. Mana tahta tagida, varo orqasida, ala, fi, da, ichida degani. Mana shularni yonidagi so'zi bilan biriktirib, birga daftarimizga yozib olamiz. Bugungi darsimiz shundan iborat.